Minglab tikuvchilar kutgan aksiya boshlandi. Bu aksiyani o'tkazib yuborganlar точно afsuslanasiz. Atigi 3 kun muddatda onlayn mukammal kursini katta chegirmada olishingiz mumkin. Agarda siz haliyam tikishni o'rganishni orzu qilib yurgan bo'lsangiz yoki kurs sotib olib, ko'nglingizdagi natija olmaganmisiz? Yana pul ketadi, balki bu ham foyda bermas degan qo'rquv bormi? Endigina tikishni boshlagansiz, lekin buyurtma olishga ishonchingiz yo'q. Tikasiz, ammo andaza olish, modellash yoki kiyimni professional darajada chiqarishga qiynalyapsizmi? Uydagilaringiz biror hunar o'rgan, uyda bekor o'tirmasdan o'zingga daromad qilgin deb aytishyaptimi? Yoki farzandingizdan ortgan vaqtga uydan chiqmasdan kasb egallashni xohlaysizmi? Agarda shu savollarni hatto bittasiga ham ha deb javob bergan bo'lsangiz, demak, bu kurs aynan siz uchun. Mani mukammal kursim shunchaki darslar emas. Unda 100 dan ortiq mavzular jamlangan bo'lib, siz noldan boshlab etapma-etap o'rganasiz. Kurs Telegram kanalida joylashgan, darslar o'chib ketmaydi. Xohlagan vaqtingiz qayta-qayta ko'rib chiqishingiz mumkin. Nega aynan mani mukammal kursim? Chunki hammasi tartib bilan tushuntirilgan. Boshlang'ichlar ham bemalol o'rgana oladi. Faqat nazariy emas, haqiqiy tikish jarayonlari ham ko'rsatilgan. Eng katta bonus: kurs sotib olgan har bir o'quvchim nafaqat katta chegirmaga ega bo'lasiz, balki bitta to'liq komplekt andazalar to'plamini ham bepul tanlab olasiz. Kurs narxi atigi 999 ming so'm. Yanada to'liq ma'lumot olish uchun videoga layk bosing va kommentariyga kurs so'zini yozib qoldiring.